Transport vositalarining haydovchilari avtobus yoki trolleybusga yo'l berishi kerak. Aholi punktlarida agar u belgilangan to'xtash joyidan harakatni boshlasa, to'g'ri javob F3. Haydovchi boshqa haydovchilarning ko'zini qamashtirishi mumkin bo'lgan uzoqni yorituvchi fora chiroqlarni yaqinni yorituvchi fora chiroqlarga qachon almashtirish kerak? Ro'paradagi transport vositalariga 150 metr qolganda, shuningdek, ko'proq masofada ham agar ro'paradagi transport vositasining haydovchisi fora chiroqlarini o'chirib yoqib, shuni zarur deb ko'rsatsa, shunda almashtirishi kerak. Ya'ni 150 metr qolganda almashtirishi kerak. To'g'ri javob F2. Tartibga soluvchining mazkur ishorasi quyidagini bildiradi. Bu yerda qizil, ko'k va yashil avtomobillarga harakatlanishga ruxsat beradi. Keyin sariq bilan oq avtomobilga harakatlanishni taqiqlaydi. Demak, to'g'ri javob F2 bunda. Quyidagi javoblardan qaysi biri yo'lovchi atamasining to'g'ri ta'rifi ko'rsatilgan? Transport vositasidagi haydovchidan tashqari shaxs, shuningdek, transport vositasiga kirayotgan, unga chiqib o'tirayotgan yoki transport vositasidan chiqayotgan, undan tushayotgan shaxslarga yo'lovchi atamasi to'g'ri ta'rif berilgan. Shundan demak, to'g'ri javob F2. Ko'rsatilgan belgi ostidagi qo'shimcha axborot belgisi qanday maqsadda o'rnatilgan? Ko'rsatilgan belgidagi qo'shimcha axborot belgisi qanday maqsadda o'rnatilgan? Asosan bu davlat yo'l harakati xavfsizligi tomonidan harakat jarayonida foto va video kuzatuvga olingan yo'l qismini bildiradi. Demak, to'g'ri javob F2. Qaysi rasmda piyodalar yo'l yoqasida qoidani buzmay harakatlanmoqda? Bu yerda belgiga qaraydigan bo'lsak, har ikkala rasmda. Demak, to'g'ri javob F3. Yuk avtomobili haydovchisiga bu joyda to'xtashga ruxsat etiladimi? Yonidagi belgiga e'tibor bersak, bu yerda quvib o'tish belgisi o'rnatilgan. Demak, bu yerda yuk avtomobilini boshqa avtomobillarga xalaqit berishi mumkinligini inobatga olgan holatda bu yerda to'xtab turishga ruxsat etilmaydi, taqiqlanadi. Demak, to'g'ri javob F2. Qizil avtomobil bu belgida ko'k avtomobilga nisbatan ustunlikka ega, chunki aylanma harakatli yo'ldan ketmoqda. Demak, to'g'ri javob F2. Sutkaning qorong'u vaqtida yo'lning yoritilmagan qismida harakatlanayotgan mexanik transport vositasida qaysi fora chiroqlar yoqilgan bo'lishi kerak? Sutkaning qorong'u vaqtida yo'lning yoritilmagan qismida harakatlanayotgan mexanik transport vositasida qaysi fora chiroqlar yoqilgan bo'lishi kerak? Foraning yaqinni yorituvchi fora chiroqlari yoqilgan bo'lishi kerak hech zamonda. Demak, to'g'ri javob F1. Siz qiyalikda svetoforning ruxsat beruvchi ishorasini kutib to'xtadingiz. Bunda
Avtomobilni joyda tutib turish uchun eng yaxshi usul to'xtab turish tormozi bilan ushlab turish ma'qul bo'ladi. Demak, to'g'ri javob F1 bo'ldi. Ko'rsatilgan yo'nalishlar bo'yicha qaysi transport vositalariga harakatlanishga ruxsat etiladi? Ko'rsatilgan yo'nalish bo'yicha. Demak, bu yerda tramvay va avtomobil haydovchilariga to'g'ri harakatlanishga ruxsat beriladi. Aslida bu svetoforga e'tibor bersak, bu yerda kutish qizil bilan sariq bir vaqtda yonib turibdi, lekin yonida qo'shimcha ravishda to'g'ri harakatlanishni belgilovchi svetofor ishorasi to'g'riga yo'naltirilib turibdi. Demak, bu yerda chap tarafda avtomobil bo'lmasa, biz tramvay va avtomobilga ruxsat bersak bo'ladi, harakatlanib biladi. Demak, to'g'ri javob F3. Ko'rsatilgan avtotsisternalardan qaysi biri burilishda ag'darilib ketish xavfi kamroq, ya'ni turg'unroq? Demak, bu rasmga e'tibor beradigan bo'lsak, suyuqlik, ya'ni suv bilan to'liq to'ldirilgani ag'darilib ketishga qarshi turg'unroq. Demak, bu yerda to'g'ri javobimiz F2. Qaysi hollarda velosipedchilarga qatnov qismining o'ng chekkasidan chiqishga yo'l qo'yiladi? Ya'ni qaysi hollarda velosipedchilar qatnov qismining o'ng chekkasidan, ya'ni chap tarafga o'tishga yo'l qo'yiladi? Ya'ni ruxsat etilgan hollarda chapga burilish yoki qayrilib olish maqsadida unga yo'l qo'yiladi. Demak, to'g'ri javob F2. Avtomobil harakatining barcha ruxsat etilgan yo'nalishlari qaysi javobga to'g'ri ko'rsatilgan? Demak, bu yerda bizni chalg'ish maqsadida oldinda masalan velosipedlarga to'g'ri harakatlanish taqiqlanadi belgisi o'rnatilgan. Bu yerda biz avtomobilda harakatlanmoqdamiz. Demak, biz barcha yo'nalishlarda harakatlansak bo'ladi. Demak, to'g'ri javob F5. Transport vositasining bitta o'qiga har xil naqshli shinalarni o'rnatishga ruxsat etiladimi? Transport vositasining bitta o'qiga har xil naqshli shinalarni o'rnatishga ruxsat etiladimi? Taqiqlanadi. Demak, to'g'ri javobimiz F3.